Avaylısıla ata. Hakim seni bir mezgil aramasın degen. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Bağdı birdem oldurup andın kirip gitti. Allah'a şükür. Ahırı yaxşı bop kaldılar ata. Allah'a köplep şükür kılışımız gerek oğlum. Hemimiz Allah'a dua kılıvatımız. Pekir miskilleri sadık taqtib köprek dua kılaylı. Her gün sadiq taqtib, pekir miskillerinin duasını iliştirişivatımız ata. Davamlıq taqtınla, men ulanın duasıga muhtaç. Duasıga. Üzüp koymay taqtimiz inşallah. Allah'ın bergen nimetlerine min şükür. Kile, büyüküşmek oynaylı. Semmük, men tapay. Kolyalık tüküzü onu itip koyay. Yenimizden ketip, öyde yağutsuzla hatırcan bulamaydıkemiz ata. Halifimiz haqaydı elhamdülillah. Sarayda yani turaverishimning zo'ri tutqanmidi. Bu nimi deganlari? Bizga har doim sili muhtoj ata. Silni seg'inib qoldikamiz. Undaqda har kuni sizlar kelinglar qizim. Yolg'iz qandoq qila ola? Men yolg'iz emas, Shato'da. Bo'ptamsa. Naz keraklarimizni tayyorlab qo'yg'ashtiray. Avar bo'lmam qizim. Nadik avochilikkan u. Birdam aramay olamdilar. Yo'q, bo'ldi. Mush yerda bolalarning o'yinigini qarab o'ltiray. Tip oldim. Bu yerlikimni qandoq bilib olding? Mendiga aqlliq tursam. Sen meni aldiding. Bu ketim pek küçük türbettili goya sağol bigi. Konu basılıklarını yığdım. Hem de yeni basılıklar bolsa şularını yığsak buludu vezir canapları. Şundak mı Eşman? Şundak, yasa ol bir köp tirici Allah gösterdi de vezir esran. Men fakat netizlikli qarayman Eşman. Netizlikli qarayman. Man işensizler vezir canapları. Men barlıq küçünü çıkardım. Undaqda Eşman, senin devlet hazinesini toldirish uchun biror yaxshi choran bormi? Şundak, en kısa vaqt ichida yeni bir hassa aşırıp bajiga alaydigan bir necha çaremiz var vezir esran. Bu qandaq mümkün bolsa? Qina davomlashtir Eşman. Soğudigerlerden baji hesaplap melin alemiz. Ozuq tülük, yem xeşek, uruk, göç, reh ve can isterler degandek. Bular bilen qo'shinimizni kuchlantiramiz. Bu mallar ulardan ayt köp vezir esran. Yaxshi chora ekan Eşman. Bundaq bo'lganda ular mal setilmidi deb bahan ko'rsatmaydi. Sizningcha qandaq yasavul bigi? Bo'ldigan char ekan. Buni men mi o'ylagan, sizga day deb turgan. To'xta Seyfiddin. Sana deydigan gapim bor. Hazırlım o. Ha, o'g'lim. Qin aytsizlar. Qo'l yog'liq ostidan song'langa qarg'anligini ko'rib qoldim. Shundoq qildim. O degan o'yin tursa buva. O'yin deb aldab o'ginib qolsang, ko'nib qolasan. Cho'ng bo'lgandimi o'zgartib bo'lmaysan, o'g'lim. Bu degan Seyfiddin bilan aramizga maxfiyatlik. Bizden yuşurunca hikayet bir adamdılar. Sileyin söz etmemek boğa idılığı boğa. Bo'ladi, qani o'ltiringlar, aytib beray. Bu qissa islomiyat kelishdan burun yuz bergan. May savdosi bilan shug'ullanadigan bir kishi bo'lgan ekan. May o zamonlarda harom emas edi. Xarbatda hocam. Meyla tayyor bo'ldi. Shishilarga qo'yaymi hocam? O'zing chaqlab ish qilma, hosrim. Avval menga qarab yaxshiroq o'rgangin. Bilamda? Bo'ldi hocam. Azroq so'yib kelgan. Suvni qanday? So'rama. Savolni men so'rayman. Hozirlab kelay.
Şişini iki qo'lingda chin tutib turib bo'ladi. Shundaqmi? Yerga bir tiyin yutib kelsan. Meyga su aralashtiryapti u. O hamakat. Shundoq qilsa ko'proq foydalanamiz. To'xtab tursizlar. Maypurush Xarbutin. Chaqirayotgan kim u? Men kimchi Jaron. Mana mav kemining ustida. Ma'o kemini silinang deb qoptiman. Dak o'xshaydi ekan. U mening koni kiyimim. Yangi kiyim setib oldim. Bak cho'ng va ko'rkam. Nurg'un yo'lovchi va yuk to'shig'il bo'ladi. Ishlari yaxshi o'xshamamdi, taqsir. Nadikini? Bu kiyimiga topgan taginimdan hammasi ketdi. Yinimda. Mening pulini qanday qildilar? Nesi qilgash turayli? Mallarimni setib qaytgandan keyin sizlarga bersam qanday? Yo'q, meni nesiga sotmayman. Asla, naq berib asla. Bo'lamda? To'xtab tursizlar. Dengiz safarimda meni ko'p ichadiganligimni bililigo taqsir. Quruq gapni qo'ysizlar. Alamdilar, ammamdilar. Koni kiyimimni 3 sandiq mayga tegisa qanday? Koni kiyimlarini nima qilaman? Men ya dengizchi bo'lmasam. Koni do'stimizning yuzini qilib 2 sandiq ma'qul deysizlar. 2 sandiq qanday? Ma'qulmi? Dedim-ku, kiyimining lozimi yo'q menga. deb. Ammo menga mening lozimi bor. Bo'ldi. 1 sandiq tegishayli. 1 sandiq. Bo'pti. Koni do'stligimizning yuzidan 1 sandiq tegishib etay. Kiyimini tozalab, yig'ishtirib bo'ldingmi? Hozir. Tugdi. Yerib o'layli dedim. Potkiga may apirib bagili baramsa, baqsa. Boshqa odam bo'lsin. Unda o'rinli qilma. Sizlar yerib charchashni bilmay ishlab, sakirab beradigan maymun bo'lsa bo'g'idek, hojam. Menga mundaq gap qilishga qanday pitinyapsan, ha? Anglab tursizlar, hojam. Men meysitishga yordamlashaman debla, yonlarga ishlayapman. Bunda qilmayapsan bu mana. Meynimni satsam, kiyimini boshqursam, yana meyga suv aralashtirsam, qanday qilaman? Ağzını yum, bu hamakat. Nima demaksan? Ish haqimni baslar. Yana boshqa gaping bormi sening menga deydigan? Yo'q, qo'rq gap talashgan bika. Yaxshi-ku. Yo'qal. Boshqa yerdan ish tap. Endi sana hojitim yo'q. Sekra maymun, sekra. Mehmonlar salom qilgan. Sekra maymun. Yaxshi, yaxshi. Entuzbegim, kechikmagandiman. Keslar Maypurush begim. Sizning isilmaylarini saqlab, yo'llarga talmirib turibdim. Qani, asla begim. Chakarlari ho'sirim ko'rinmaydi-ku. U bek yolg'onchi chiqib qoldi. Quruq gapni ko'p qiladi. Ishdan qo'g'layotdim. Shuni olib. Chataq bo'pti. O'ziga o'zi qipti. O o'lgur maymun. Mushino bilan 10 ketim bo'ldi. Unda qilma dedim-ku sana. Bu hamoqat maymun. Mening faqat chidug'ichiligim qolmadi, Anturbegim. Kechirsizlar. U degan maymun. Xafa bo'lmaslar bo'ldi. Maymunni xizmatga sevotgan-ki, silim qiziqda. Bo'ldi. Bu maymunni qo'g'li yutib aram topaychi. Xaridalarni yaxshi kutib olsin kelamiz bu bodkalarga. Bodka yo'qkanmidi bu yerga. Xayr xo'sh. Aram topdingmi, maymunak? Yo'qol ko'zimdan. Ko'zim ko'rsin seni. Bechora maymun, ochliqdan o'lib qolmasin. Men beqavsam bo'lamdi. Bo'pti. Sizlarga beray. Rahmat. Ko'rdingmi maymun? Mana shundoq tortsan. Mana shundoq.
Usta kemici bo'lib qolding mana. Mendan mi yaxshi ishlayapsan desa? Qani bu Türk'e yamaşqın. Yamışa. Aferin sana. Vay bişim. Bişim kıyıvatıdı. Turanmayıvatı men. Benim duram ne ki? Rahmet maymunçak. Rahmet sana. Rahmet. Ustam. Kimsen? Neyimi vakıraysan? Men şagirdlar hosurun. Unutup kaldım ha? He? Unutup kaldım. Neymişsin var? Kayıta oylandım. Bunadın kensilini hapkınmay işleymen. Ustam. Neymelerini de var sen? Başka şagird tapdım. Sendin mi yaxşı işlevatıdı? Korsqım toysul boldu. Yanları da işlep kalay. Aşk kaldım. Men işçiler ağrısın. Ma o kaçığa deniz suyudun ipkegen maymunçak. Men nima ish qilaman ustam? Sen maymunga qarab o'ltirgan. Kunlarning birida maymunchilik bo'lib qolasan balki. Yaraysan maymunchak. Yaraysan. Endi shishiga may kupidan may qo'ygan. Ish qilmay o'ltiraveramdim ha? Bekar qolgan bo'lsam, maymunga usul o'ynab bergin. Bu navbatdagi may bak yengilkan. Burunqidek masqimidi. Bu degan esilmay. Qani buni mu tetib baqsila? Biroz tuzliqga. Shundaqmi bo'lib qo'ydiki. Tetigan bo'lsa yaxshi. Şaqqımni bermemdilar. Nima ish ekan o? Qo'sqim to'ysi bo'ldi demaganmisan? Unutib qoldingmi? İşle bulanmayı charchab ketdim. Charchab ketgini maymunchaq. Sen emas. Oy, maymun to'xta. Nima ish qilyapsan? Ha? Hey. Nima ish qilyapsan? Ha, menimni ochma deyman. Ochma. Asta atqin, asta. Asta. Mana shundaq. Yaxshi. Asta at. Bo'ldi, unda qilma, tushib ket deyman. Unda qilma, dengizga otma. Dengizga otma deyman. Sen nima ish qarab tursan? Qaldilmi? Mening vazifam maymun qarab o'ltirish. To'xta, unda qilma. U maymun, unda qilma deyman. Voy bishim. Oy dengizga otma deyman. Ötünüm kolay. Unda qilma. Dengizga otma. Mening oltinlarim. Mening tillalarim. Voy beshim. Unda qilma deyman maymunchaq. Bu bek adil taqsimot bo'ldi. Mayda dengizning suvi bor. Foydaning yermini dengiz olmasin. Ağzını yum, hosurum. Ağzını yum. Ay bishim. Voy. Endi qanday qilaman? Mening tillalarim.
Oltularım, tıllalarım, vay isit, vay isit. Vay isit, Peygamber aleyhissalatu vesselam bizni aldığan kişi bizden emas degan. U aldamchi meyip bo'lishqa xo'p bo'ldi. Kichik bolalar oyun oynaganda aldab qo'ysam aldamchi bo'lamdi, buva. Ha? Shundoq bo'ladi o'g'lim. Endi qanday qilaman? Demakchi bo'lganim aldab qo'ygan kishi gunohni qanday yo'ydi? Aldab qo'ygan kishi qilmishining cho'ng gunoh ekanligini tonib yetib tavba qilishi va ikkinchi aldamchilik qilmaslik kerak. Tushundinglarmi? Tesbih bilen turgan bulut, kılgay dua kökte yürür. Can kıyğanğa su tenligen, ah kömüller kürür. Yığazar birle kudur, yum tüker gözyaşlarını. Taşlı kaşka bağrı taşlar, Peygamberni tirik kül. Dağlar yer başını, izmin tüker yaşını. Bul eyle Allah'ın tevbimizni, rahim eyle bendiniz biz. Hem tutmaz hem acayip Kur'an'da var hakikatler. Dağlar yer başını, izmin tüker yaşını. Bul eyle Allah'ım tevbimizni, rahim eyle bendiniz biz. Zahitlar ki ibadetkarlar, mağrurluğu kuru koyar. Nefsinin sallar, akibette hayran bular. Tövbe kılsa günahkarlar, nurlar tular. Tevbikarga iman kanattır, pervaz kilip büyük uçar. Ağlar yer başını, ismin tüker yaşını. Kubul eyle